Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari hamda Mebel kanalimizni doimiy kuzatuvchilari, do'stlar, sizlar bilan har doimgidek kamina boshlovchingiz Maqsudbek Mamatkarimov. Qadrdonlar, bugun sizlarga men zo'r yangilikni aytaman. Mana shu videoda ko'rgandan keyin atiga 700 ming so'mga shkaf olishingiz mumkin bo'ladi. Bitta olsangiz ham, 20 ta olsangiz ham, 10 ta olsangiz ham 700 ming so'mdan, xudo xolasa, ushbu shkaflar ishlab chiqaruvchi usta Muhammad Ali yetkazib beraman deb va'da beryapti. Xudo xolasa, do'stlar, ushbu videoni oxirigacha ko'ringlar. Sababi bu usta bizga begona emas, har doim videolarini mana shu Mebel kanalimizga joylab boramiz. Shu kungacha Xudoga shukur, hech kimdan negativ kelmadi, kimdir bir yomon fikr yoki bir yomon kommentariyalar ham yozmadi. Shuning uchun mana shu ustadan olsanglar, Xudo xolasa, baraka topasizlar. Eng asosiysi, birinchi qo'l оптом ishlab chiqarish joyi va albatta aytilgan vaqtda, aytilgan muddatda yetkazib beradi. Masalan, ishonchimizni oqlayapti. Har doim, Xudo xolasa, bizni kanalga shu ukamiz ishlarini reklama qilib joylab beryapmiz. Bugun ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. 700 ming so'mlik shkaflardan tashqari bu joyda har xil assortimentlari bor. O'zlariga keragiga bemalol telefon qilib aloqa qilsanglar bo'ladi. Chetdan ko'rayotganlarga telefon raqamlarida Telegram, WhatsApplari doimo ishlab turibdi. Agar sizlar tayyor bo'lsanglar, do'stlar, bittadan laykni bosinglar, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'linglar. Bugungi videorolikni boshladik. Do'stlar, usta Muhammad Ali, Muhammad Ali. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yunusga Ha, Xudoga shukur, charchamasdan. hamma. Muhammad Ali, xudo xolasa, uka, mana ko'plab ishlaringizni kanalimizga joylab beryapmiz. Yana qaytarib aytib o'taman, negativ bo'lgani yo'q. Hamma xursand. Xudoga shukur. Ko'pchilik duo qilishyapti. Muhammad Ali bugun ham, xudo xolasa, kanalimiz obunachilariga ham arzon narxda sifatli bo'lgan shkaflarni yetkazib berasiz degan umiddamiz. Video boshida aytdik, 700 ming so'mdan shkaflarimiz bor dedik. Xudo xolasa, video davomida ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, sexda adresi и yetkazib berish xizmatlari. Seximiz Bo'taqarada, aka. Yetkazib berish shahar ichiga бесплатный. Shahar ichi bepul. Ha. Qolgan viloyatlarga kelishilgan holatda olib borib beryapmiz, aka. Boshqa viloyatlarga qaysi holatda chiqaryapsiz? Shu yig'ilgan holatdami yoki упаковка holatda chiqarib beryapsiz? Yig'ilgan holatda Toshkentlarga chiqardim, betini o'rab, u yoqqa borib yig'dirib yurmaydi. Расход qilib. Ishta qilib tayyor holatda betini o'rab Tushunarli. chiqarib beryapmiz. O'zbekistondan tashqari Tojikiston, Qirg'izistonga ham через kargo orqali Ishlayveramiz. chiqarib beraverasiz. Ha. Qaysidan boshlaymiz? Nonondan boshlasak, aka, Eng ходовой, ko'pchilik ketayotgan. Ha, ketayotgandan. Eniga 1,60, aka. Bo'yiga 1,60. 2,10 joyga tushadi. Ichki holatlar, aka, bir tarafi garderob ilinadi. Yana bir tarafi, aka, polka. Keng-keng ishlangan. Tagida ikkita tortmasi bor, aka. Ha. Ko'pchilikda savol bo'lib qolyapti. Вешалка ni ilib turib, yo eshikni yopganda eshikka tegib olmaydimi deyishyapti. Shu savolga nima deb javob berasiz? Yo'q, aka, xudo xohlasa tegib qolmaydi. Tegmaydi? Ha. Gap yo'q. Hop, 1,60 ga 2,10 deyilyapti. Ha, 1,60 ga 2,10 joyga tushaveradi, aka. Ha, buni narxi nechi pul endi? Buni 1 million 200 ming so'm aynakligi, 1 million 100 oynasini beryapmiz. Ha, shu turishi hozir 1 million 200. 1 million 200. Agar oynasiz kerak emas deydiganlarga 100 ming chiqib 100 ketadi ming narxi. chiqib ketadi. Shunda 1 million 100 ming bo'lib qoladi. Ha. Keyingisini yutamiz. Keyingisi, aka, bunisi, buni ham eniga 1,60, bo'yiga 2,10 joyga tushadi. Ikki taraf taxlanadi bunda. Ha, bunda ikki Bolalilarga ikki kishi ishlataveradi. Ha, bunda ikki tomon polkali. O'rta garderob. Ha, gap yo'q. Tagida ikkita Tagida tortmasi ikkita bor. tortmasi bor buni ham. Aha. Chekkalariga ham, xudo xohlasa, yaxshi kronkalar bosilgan. Xudo xohlasa. Endi buni размер lari bir xil ekan, faqat ichida farqi bor. Ha, bo'lib qo'yilgan. Material jicha ko'p ketgan. Nechi pulga beramiz? Buni 1,5 million so'm qilib beramiz, aka. 1,5 million so'm. 1,5 million so'mdan, do'stlar, tanlab olaverasizlar. Mana yon tomonlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Orqa tomonlariga ko'pchilik qiziqyapti. Xo'p, keyingimiz xuddi shuni mana расцветка si. Расцветка si, ha. Mana rangini ham ko'rsatib o'tamiz. Bu ham xuddi shu bilan bir xil. Ichki holatlarini ko'rsanglar bo'ladi. Masalan, bitta oila maza qilib, zo'r qilib foydalansa bo'ladigan ikki kishi tutaveradi. Holat ekan. Xo'p, keyingilarimiz xuddi shuni Tepasida tummasi bor, aka, endi. Mana. Tepada qo'shimcha eshiklari bor. Buni ham bir tomoni вешалка, bir bir tomoni tomon polka. Вешалка, bir tomon polka bo'ladi, aka. Bunga ham tepasiga ham bitta sonda yukini bemalol o'ziga olib kirib ketadi, aka. Tepaga ham ancha yuk sig'adi. Tag qo'shimchasiga yana ikkita tortmasi Tortma bor. bor. Buni nechi pulga beramiz? Buni 1 million 600 ga beramiz, aka. 1 million 600 ming so'm. Hozir arzonda, Muhammad Ali, mana shuncha narsa sig'adi, lekin gap so'z bo'lishi mumkin emas. 1 million 600 ming so'mdan, do'stlar, tavsiya qilamiz. И buni rangi bu yana. Ha, oynasiz holati. Ha, bu oynasiz holat. Ha. Xo'p, bu oynasiz holat nechi pul bo'ladi? 1,5 million so'm bo'ladi. 100 ming arzon. Ha. Deydi. 100 ming so'm arzonlaydi. 1 million 500 ming so'mga oynasizi, 1 million 600 ming so'mga oynali variantini tavsiya qilamiz. Keyin mana buni yana ranglari bor, do'stlar. Ko'rsatib o'tamiz. Endi bunisi mana kattaroq razmer. Kattaroq razmerda. 6 qanotli bu. Eniga 240 aka. Aha. Bo'yiga 230 joyga tushadi. 240 230. Ha. Xo'p. Buni ham tepalari полный ochiladi aka. Tepalar ochiladi, gap yo'q. Tagida tortmalari bor. O'rtasida aka mana seyflari ham bor buni. O, do'stlar, bonusga seyf qo'shib beriladi mana. Ancha-muncha tilla buyumlar, dollarlar saqlasanglar bo'ladi. Oshamoshlari buniki vakuum aka. Mana o'zi. Ha, полный vakuumli qilingan. Muhammad Ali, bu 3 ga bo'linadi. 3 ga bo'linadi, ha, qiyinchilik bo'lmaydi. Uyga olib kirishda bemalol 3 ga ajratib olib kirib foydalansa bo'ladi. Ha. Buni nechi pul qilib beramiz? Buni 2 million 800 ga beramiz. 2 million 800. Ha. Gap yo'q, oshim-oshlari vakuum. Bulari foton emas, oyna ekan, a? Yo'q, ha, oyna. Bulari oyna qo'yilgan ekan. Xo'p, usta, yana ishlarimiz bor. Bor. Xo'p, keyingilarimiz hozirgi katta razmerimizda Расцветка si, расцветка lar. Ha. Aha. Bu rang ham chiroyli rang ekan. Oldingi videolarimizda bu rang yo'q edi, Yo'q yangilik edi, ekan. yangilik, ha. Ha, xohlasanglar bu rangidan, Yana bitta rangi. Keyin mana bu rangidan. Bu ham eng zo'r sotiladigan rang, juda Ходовой. ko'pchilikka yoqadigan rang. Bu ro'parada 1 million 200 lik ishimiz. 1 million 200 minglik ish. Ha. Xudo xohlasa, do'stlar, Muhammad Aliga telefon qilaveringlar, mana assortimentlarni ko'rsatib o'tamiz. Muhammad Ali, keling, endi 700 minglik shkafimizni bitta ko'rsatib beraylik. Xo'p, Aka, mana bu 700 ming so'mlik ishimiz. 700 ming so'mlik shkafimiz mana shu bo'ladi. Ha. Ikkita qanotli, tagida bitta tortmasi bor. Bu Garderob bo'ladi ichlari. ichi garderob Ha, bo'ladi. ilinadi faqat. Aha. Lekin masalan, дом larga eshikdan kiraverishlarga qo'yib qo'ysa zo'r bo'ladi ekan. Misol uchun, har bir uylarda burchagiga mana shundan qo'yib, shunday kirishga qo'yib, вешалка larga kiyimlarni ilib joylasa Bo'laveradi. bo'laveradigan narsa, zo'r narsa ekan. Mana bu tomonda ranglari ham bor, do'stlar. Xohlasanglar bu rangini, xohlasanglar mana bu rangini olishni tavsiya qilamiz. Zo'r chiqqan ekan. Xudo xohlasa 700 ming so'mdan tanlab olaverasizlar. Muhammad Ali xudo xohlasa chiroyli qilib chiqarib beradi. Keyingi modellarimizga ham 1 o'tdik. million 600 ming so'mlik ishlarimiz aka, assortiment juda ko'p bu yerda. Ha, assortimentlari bular. Ko'rsatib qo'yaveramiz. 1 million 600 ming so'mdan. Endi bularimiz bir tomon garderob, bir tomon polka. Ha. Xo'p, mana bu tomonda ham Joy endi jicha tort. Joy torlik qilyapti, do'stlar. Ko'rib tanlab olaverasizlar. Keyin mana bu tomondan esa ham bor ekan. Ularimiz 3 qanotli ekan, Muhammad Ali. Ha, bulari 3 qanotli aka. Boshqacha ekan bu. Bu, ha, eniga 1.30 joyga tushadi, bo'yiga 2.30 joyga tushadi. Ha, 1.30 ga 2.30. Ha, buni mo tarafi mana. Bu ham yangilik bo'libdi. Oldingi videolarimizda yo'q edi. Mana aka. 3 qanotli ham, demak, tepasi antresolligi bor. Ha, tepasida antresoli bor. Buni nechi pulga beramiz? 1,5 million so'm qilib beramiz. 1,5 milliondan chiqaveradi. Gap yo'q. И mana bu ranglari bor. Bu boshqacha ekan, buni ham ko'rsatamizmi? Ha, buni ham ko'rsatamiz aka. Buni eniga 2 metr joyga tushadi aka, bo'yiga 220. 2 ga 220. Ha. Ichki holatlar aka, bir tarafi garderob, o'rtasi polka, yana bu tarafi Bu tomoni ham вешалка. Ha. Tushunarli. Bu endi sal boshqacha, high-techga o'xshab ishlangan variant ekan bu. Ha, tepalarida ham eshiklar bor. Tepalari ham Uch korpusga bo'linadi. И mana bu joyda ikkita tortmasi bor ekan, ochib ko'rsatib qo'ysak. Mana. Go'zal. Bu nechi pul endi? Buni 2,5 million so'm beryapmiz aka. 2,5 Ruchkalari million ham so'm. qimmatidan. Ruchkalar ham xudo xohlasa original ruchkalar qo'yilgan. 2 million 500. Gap yo'q. Xo'p, yana ishlarimiz bormi? Hozircha shular aka. Telegramda yozsa tashlab beraman aka, assortiment juda ko'p. Aha, assortimentlarimiz. Mana bular ham расцветка lari. Endi bularni ham hozir ko'rsatib o'tdik. Mana bu tomon ham. Hozir ko'rsatganimiz расцветка lar. Ha, расцветка lari 2 metrlik. Mana shu ranglar ham zo'r, ko'pchilik yoqadigan rang, do'stlar. Xudo xohlasa Muhammad Aliga telefon qilsanglar, eng arzoni 700 ming so'mdan boshlab 2,5 million, 2 million 800 ming so'mgacha shkaflarda shu ustaga telefon qilsanglar, xudo xohlasa yetkazib beradi. Joyim kichikroq deganlarga mana shu 3 qanotlikni ham tavsiya qilsak bo'laveradi. Ha, bo'laveradi aka. Bu ham yangilik model bo'libdi. Rangini xohlaganidan qilib beriladi. Oldingi video обзор larimizda qo'ymagan edik. Xo'p. Muhammad Ali, menimcha hamma shkaflarni ko'rsatdik, ma'lumotlarni berib o'tdik. Ko'rsatdik. Endi yana kerak bo'lsa sizga telefon qilish Ha, Telegramdan Mana shu joylarda kelmoqchi bo'lganlarga 118-do'kon sizniki. Ha, 118. Hali ko'pchilik kelib ham ko'radida. Do'stlar, mana shkaf bozoriga o'tib 118-do'konga kelsanglar, shu bola shu yerda bo'ladi. Qachonki shu ustaga telefon qilib, Kelsanglar aytilgan narxda beradi. Keyin joyiga ham o'lchab qilib beraveramiz aka. Ko'pchilik so'raydi. Qilib bera Mehrob olasizlarmi? javonlarni Ha. chiqarib berilaveradi. Nima Gap yo'q. ishi bo'lsa qilib beradi. Oshxona mebelmi, nima bo'lsa qilib beriladi. Gap yo'q, Muhammad Ali. Aka, sizga ham rahmat. Do'stlar, keyingi videoroliklarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.